Albatta ota-onalar kelganda mana shu kolyaskalarni shu yerda qoldirishadi. Qovoq bayrami shunga mana shunaqa bayroqchalar osilgan. Va mana shu bog'chamiz. Hozir bog'chaga mana birgalikda tushamiz. Zinadan pastga. Va men hozir mana shu yerga kelib, mana shu qo'ng'iroqchani bosaman va nima kerakligini aytaman. Hello. Hello. Assalomu alaykum, yaqinlarim, jigarlarim, obunachilarim. Mana sizlardan ko'p vaqtdan beri shu juda ham ko'p xat olaman va yozasizlar Amerikadagi bog'cha va maktablar haqida. Bu yerda hozir pandemiya sababli maktablarga va bog'chalarga ota-onalarning kirishi mumkin emas. Lekin bugun mana shu bizning oldimizdagi bog'cha bizga ruxsat berdi va shu bog'cha rahbariyatiga rahmat deb aytamiz. Chunki biz bolalar ketgandan keyin olamiz deb aytdik va bizga ruxsat berishdi shu bog'chani olishga. Hozir birgalikda kiramiz va sinflarni sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Birgalikda qani ketdik sinflarni tomosha qilamiz. Mana shu bog'chaga kiraverish. Mana bu yerda reception shunaqa deb aytiladi. Ya'ni bu yerda shu bog'chani o'z mutaxassisi o'tiradi va kelgan shu ota-onalarni, bolalarni qabul qilib, shu kompyuterga kirizadi. Mana bu yerda bolalar uchun maskalar, kattalar uchun va mana temperatura o'lchaydi. Ya'ni bolani kirishdan oldin albatta temperaturasini o'lchab keyin kiriziladi. Va mana bunday hozirgi bezaklarga e'tibor bering. Bu hozir yaqinda bu yerda Halloween bayrami. Mana shu Halloween bayramiga, ya'ni qovoq bayramiga bu bog'cha bezatilgan. Mana bu yerda esa bolalarning bo'yi o'lchanadi. Mana shu televizorga ham e'tibor bering. Shu o'rgimchak inasiga o'xshagan in osilgan va biz hozir mana shu koridor bo'ylab birinchi sinfni tomosha qilishga harakat qilamiz. Chiroqlar o'chiq albatta, chunki men hozir sizlarga aytdim, bolalar ketgandan keyin bizlarga ruxsat berishdi aytishga. Mana bu shu bolalarni, menimcha, ijodlari, ularni qarang, ismlari, familiyalari yozilgan va bu mana shu preki deb aytiladi bu yerda, ya'ni 4 yoshli bolalar. 4 yoshli bolalar sinfi. Hozir men qarayman, balkim chiroq qayerdadir bo'lsa kerak. Mana hozir chiroqni yoqdik. Mana bu sinf va bu sinfda ham shunaqa bezaklar qilingan. Mana bu shu bog'chaning sinfi. Mana shu yerda har bitta bog'cha bola uchun mana familiya otlar yozilgan shu bo'lakchalar bor. Bu yerda shu bolalarning kiyimlari, tapichkalari saqlanadi va bu mana shu sinfda ular maktab yoshidagi bolalar, ya'ni bu yerda maktabga 5 yoshdan chiqadi va bu bog'cha shu maktabga chiqish jarayonida bolalarni maktabga tayyorlaydi. Mana shu yerda alfavit bor. Mana qarang, bu yerda shu bolalarning ismlari yozilgan olmachalar. Bu 4 yoshdagi bolalar uchun, ya'ni pre-K deb aytiladi. Hozir kursda davom etamiz va boshqa sinflarni ham tomosha qilamiz. Endi bolalar bog'chaga kelgandan keyin albatta kirgizishdan oldin bolalarning qo'llari yuvilishi shart. Mana shu yerda qarang, bolalarning bo'ylariga moslab mana shu rakvinalar qilingan, bountylar qo'yilgan. Va bolalarni mana qanday kirish, qanday nima qilish to'g'risida endi bu sizga ma'lum nimalar, lekin bu ham bolalarning bo'yiga moslab qilingan, ya'ni bolachalar qiynalmaslik uchun hamma narsa shu bolalar uchun yaratilgan. Hozir bu yerdan ham chiqib yana davom etamiz. Mana shu burchakda ham hozir Halloween bayramiga mana hozir yasach ishlari olib boryapti. Bular menimcha hozir endi boshlashgan bog'cha. Mana shu yerda qarang, hozir bu ertaga menimcha qilinadi. Hozir endi boshlangan bu ishlari. Mana shu yerda qarang, soat qilib welcome deb yozib qo'yibdi. Ya'ni bu 3 yoshlilarning sinfi, pre-K deb aytiladi bu yerda. 3 yoshdagi bolalar uchun qilingan sinf. Mana hozir bu yerda ham shu bolalarga 3 yoshdan ham alfavit o'rgatiladi. Mana kitoblar, bu yerda ularga kitob o'qib beriladi. Va yana bir narsani aytaman, hozir sizlarga bu yerda ham qarang, mana shu bayram uchun tayyorgarlik, mana. Mana kichkina qovoqchalar qo'yishgan va gilamlar yumshoq, ular mana shu yerda o'tirib o'ynashlari mumkin. Bu yerda shunaqa karavatchalar bor, qarang, mana bu plastikdan qilingan. Har bir bola o'zini korpasini olib keladi va bu trek edi. Soat 12:30 da bolalar yotqiziladi, ya'ni dam olishadi soat 1:30-2 gacha. Va turib keyin ovqatlanishadi. Mana bu 3K sinfi. Hozir yana davom etamiz, qolganini ko'ramiz. Mana shu qarang, koridorni hamma yerda shunaqa sanitizer qo'yilgan.
Bu qovoq bayram uchun qilingan suratlar va koridor juda ham chiroyli qilingan. Ya'ni bolalar mana shu yerga kelganda shu juda ham bir chiroyli rangli narsalarni ko'rib juda ham xursand bo'lishligi uchun hamma narsa qilingan bu yerda. Mana bu sinf ham hozir ko'ramiz nimaligini. Bu ham 3-chi sinf hisoblanadi. Rangi boshqacharoq biroz. Ko'k rangda qilingan, lekin bu ham 3 yoshga qilingan. 3 yoshli bolalar juda ham ko'p. Va buni sababini men hozir aytib beraman shu video davomida. Mana bu esa 2 yoshlilarning sinfi. Qarang, 2 yoshlilar uchun mo'ljallangan juda ham past stolchalar qo'yilgan. Mana bu ham 3 yoshlilar uchun qilingan sinf. E'tibor bering, bu yerda ham alfavitlar, mana stollar bolalar uchun, hattoki mana shu oshxona ham qilingan qiz bolalar uchun shu kichkinaligidan oshxonada. Va mana shu yerda bolalarni ijod qilish uchun mana bo'yoq. Mana qarang, shu bo'yoqlar bor, tabiiy bo'yoq. Chotka mana shu xuddi xudojniklarga o'xshab, ya'ni musavvirlarga o'xshab rasmlarni chizishadi. Bu ularni ongini yana ham rivojlantirish uchun mana qarang, fartukchalari bor. Mana shu bugun shu bola kimdir shuni chizgan va ularni miyasidagi har xil tasavvurni ko'paytiradi. San'atga bo'lgan muhabbatini oshiradi. Bu ham 3 yoshlilar sinfi. Mana shu daraxt sifatida qilingan olmalarni bolalarni o'zi o'z qo'li bilan yashagan. Qani davom etamiz yana. Mana bu boyiga aytgandek 4 yoshlilarniki. Mana bu ularning shkaflari. Bu juda ham katta sinf 4 yoshlilar uchun, chunki 4 yoshlilarni boyaga aytgandek bu bog'chada maktab uchun tayyor qilib chiqaradi. Ya'ni bolalar o'qish va yozishni bilishi kerak. 5 yoshda o'z ismini yoza bilish kerak, familiyasini yoza bilish kerak va sanashni ham bilish kerak. Bu 4 yoshlilarning sinfi. Bu yerda ham mana shunaqa shirin-shirin qovoqchalar bor ekan. Hozir mana koridor bo'ylab yuramiz. Bu bolajonlarimizni qilgan shu qo'l mehnatlari. Mana qovoqchalar, bu yerda ham qovoqchalar bor. Voy, davom et. Qarang, sinflar hammasi bir-biridan farq qiladi. Bu ham 3 yoshlilar uchun qilingan sinflar, lekin barchasi turli tuman, hech qaysi bir-biriga o'xshamaydi bu sinflarni. Mana shu yerda bolalar uchun gilamcha, bular mana shu sakrab o'ynashni o'rganishadi va albatta bolalarning eng sevimli multfilmi Papa Pig. Papa Pigni hamma bolalar yaxshi ko'radi, hatto kattalar ham ko'radi bu multfilmni. Va bu yerda yana bilasizlar, mana Papa Troll ham bor ekan. Meni navaralarim ham shu Papa Trollni yaxshi ko'rishadi. Mana bu qutqaruvchi itlar. Ya'ni qandaydir bir xavf tug'ilganda nima qilganda tez yordamga keladigan itlar. Hozir endi mana shu koridor bo'ylab yuramiz va biz menimcha bolalarni ovqatlanadigan xonasiga boramiz. Hozir shu koridor bo'ylab. Bog'chamiz juda katta bog'cha. Bu yerda bolalardan tashqari shu mana shu bog'chada ishlaydigan ishchilar uchun qulayliklar yaratilgan. Hozir shu ishchilar uchun yaratilgan mana shu oshxonaga kiramiz. Bu yerda mana katta xolodilnik va mana shu yerda qarang, qo'l yuvish, mana toster, kofe ichadigan mashina va mana bu yerda gaz plita, mana mikrovolnovka pech, ya'ni ovqat isitish uchun va albatta bu yerda ko'pchilik suv ichadi. Mana shu tayyor suv olib kelinadi. Mana bu yerdan siz stakanlarni olib qo'yasiz, mana shu yerda ichasiz. Va mana shu ovqat olib kelinganda shu xolodilnikka qo'yiladi. Bolalarga ham beriladi ovqatlar, yana davom et. Mana hozir iloji boricha shu bog'chani ko'rsatishga harakat qildim. Hozir biz ovqatlanishga kirgan xonasini ko'rsatganimda men aytmoqchi bo'ldimki, bu yerda bolalarni ikki mahal issiq ovqat bilan ta'minlanadi. Va shu ovqatdan tashqari, ya'ni uxlab turgandan keyin ularga banan yoki pechenye ham yana berib turishligi mumkin. Bu shu bog'chani eng yaxshi bir xususiyatlardan bittasi. Yana bir narsa, bu bog'chada shu davlat programmasi bor. Bu davlat programmasida 3 yoshdan 4 yoshgacha bo'lgan bolalar tekinga olinadi. Sabab davlat programmasida bola 3 yoshdan boshlab 4 yoshgacha bo'lgan davrda o'qish yozishni bilishi kerak va bu davlat tomonidan qoplaniladi va bunga hech qanday pul to'lanmaydi. Ya'ni sizning bolangiz 3 yoshga to'lgan bo'lsa, 4 yosh bo'lsa, mana shu bog'chaga tekinga kelishi mumkin. Bog'chalar juda qimmat. Xususiy bog'chalar $800,000 dan ham oshadi.
Лекин, мана шу ерда карең 3 яш, 4 яш үчүн яратылган шарайт, бу жүздө эм яхшы шарайт деп ойлойман. Айныкса мектеп яшыга жеткенде балаларга эң керекли таалим берилди, вакыт ажыратылды. Бу мана шу давлет тарабынан балаларга яратып берилген жүздө эм бир чыройлу Америка давлетинде ман шунака деп ойлойман, жүздө эм чыройлу бир көрсөткүчлөрдөн биттеси деп ойлойман. Мана шунака гаплар. Лекин агар балаңыз 2 яш болса, bundan kichigi yo'q, faqat 2 yosh bor. 2 yoshli bolalar va 3 yosh, 4 yoshli bolalar bu yerda. 2 yoshli bolalarga ma'lum qanaqadir pul olinadi bu bog'chada. Mana shu bog'chada kiraverishda mana shunaqa apparat qo'yilgan. Bu apparatda siz kirgan vaqtingizni yozasiz, vaqt chiqadi va ketayotgan vaqtingizni qilasiz. Mana shu vaqtni ko'rsatiladi va uni shu yashikchaga qolasiz. Bu ishchilar uchun qilingan, ya'ni ishchilarni soat nechida keldi, nechida kelgan, ketganini mana shu mana shu kichkina apparatchi boshqarib turadi. Mana shu bugungi sayohatimiz sizlar uchun qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Sababi boyga aytganimdek, bog'chalarga kirishga umuman ruxsat yo'q. Hech qanaqa bog'chaning ichiga va maktablarga ham kirgizilmaydi hozirgi kunda. Lekin biz mana shu boy yana bir marta aytaman, bog'cha rahbariyatiga rahmat deb aytamiz. Bizlarga shu bog'chani olishga va sizlarga ko'rsatishga ruxsat berganiga. Video sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Savollaringiz bo'lsa, albatta yozib yuboringlar. Ko'rishguncha xayr deb qo'yni ham o'chirdik. Va shu bog'chada hozir men bilan qolib, shu videoni olishga yordam bergan mana shu bog'chachisiga rahmat deb aytaman, chunki hozir u faqat men uchun deb qoldi shu bog'chada va hozir bog'chani pulga topshiradi va biz shu bog'chadan chiqib ketamiz. Ko'rishguncha xayr bo'lsin.